Salom hammaga obunachilar. Bugun sizlar bilan Hayk Bro. Bugun sizlar bilan Minecraftda survival qilamiz. Bugun biz mehmonimiz bor, Skromnis. Mastercraft salomlashib qo'ying. Hammaga salom, do'stlar. Bugun men sizlar bilan Mastercraft. Faqat men bu o'yinda o'ynayolmayman. Faqatgina yonida maslahat berib turaman, Hayk Bro'ning yonida. Video boshlamasdan oldin nima qilish Like kerak? va подписаться va qo'ng'iroqchalarni bosib tashlash kerak. Да. Va kommentariya ham yozib qo'yinglar. Bo'lmasam survival boshladik. Obunachilar hichoq tutyapti, uzr lekin. Bo'lmasam ketdik. Voy, nega hichoq tutaveradi? Alhamdulillah. Osh bo'lsin deganlarga kattakon rahmat. Uf. Obunachilar, mana hozir narsani ko'p Biz bugun o'yinga вообще mod qo'shmadik va oddiy Minecraft o'ynaymiz. Necha yil, necha oy, necha kundan beri mod qo'shib video qo'ymayman. Chunki modli akkauntimni o'chirib tashladim. Ronaldo akangiz bilalik zo'r bo'lardi. Ronaldo akam gollar bo'lardi. Hozir dahshat tez kuchayaman. Uncha like va подписаться bosib qo'yinglar. Hoppa. Ko'rdim. Ko'mir ko'rdim. Bolalik zo'r bo'lardi. Ronaldo akam gollar ulardi. Urardi. Ulaldi deyapman. Obunachilar, ancha zo'r bo'lyapti. Tilim ancha kelishmayapti, obunachilar. Rahmat sizlarga kattakon, 35 ta bo'ldik. Endi 40 taga harakat, okey? 40 ta bo'lsak, men sizlar bilan bitta konkurs o'tkazaman, xudo xohlasa. Unda lekin Mastercraft, men, To'rog'i va nima, Mr. Preykan bo'ladi. Menimcha bo'lib qolishi mumkin. Men bo'lmasligim ham mumkin. D. Kim qaysi shaharda turadi? Olmaliqmi, Toshkentmi? Kommentariy yozib qo'yinglar to'g'riroq. Bolalik zo'r bo'lardi. Ronaldo akam gollar urardi. Kim shaxmat o'ynashni biladi? Yozib qo'ysa, men o'shan bilan nomerni ham yozib qo'ysam, men shaxmat o'ynashni bilaman. Faqat yaxshi o'ynasin, bo'ldi. Yaxshi o'ynashni bilsin. Menga unaqa yaxshi o'ynashni bilmay nomerini qilib chaqirsam, dabdala o'ynasa menga kerak emas. Yaxshi o'ynasin, meni yutsin, mayli. Obunachilar bilan shaxmat o'ynamoqchimiz. Priz bor, priz bor bitta. Pulmi? Yo'q. O'zim скрытный priz. Men ham borib qolishim mumkin. Lekin подписаться bosib qo'yinglar. Qayerga borasan-no? Chumpo. Kim PUBG o'ynar ekan, a? Akam? Qaysi akang? Momom akasi. Bunaqa yema ovqatni. Nima? Voy. Iye. Tezlik. Ana, ko'tarasiz. Nima deyapsan? Ko'rasan. Nima deyapsiz deng? Deymi? O'zi dey. O'zi. Men PUBG o'ynayman, YouTube kanalimda bor, o'zlaringiz ko'rgansizlar. Kim men bilan ana o'ynamoqchi bo'lsa, men nikim yozib друзья tashib qo'yinglar, men shunaqa подписчигizman deb birga o'ynaymiz. Kim yutar ekan? Bitta chopsangiz sinadi. Ha yo'q. 8 ta chopsangiz bo'ladi yana. Sinmadi. Hozir qarang, bitta Sinadi. chopsam sinadi. Sinadi. Sinmaydi. Ben aytdim-ku sinmaydi deb keyin. Bunisi Bu sinadi. sinadi. Aytdim-ku. Sinmaydi. Voy. Voy. Sakravering. O'lmaysiz, pastdan tushing. Yo'q. Joy ko'zlayapman nima? Ronaldo akam gollar urdi. Oh. Ronaldo Messimi kommentariya yozib qo'yinglar. Menga shaxsan Ronaldo и Messi ikkitasi ham zo'r, chunki biz hozir ular ikkitasini urib tanlab yuribmiz. Ular уже qaridi. Ular o'yinidan mazza qilishimiz kerak. Biz hozir Ronaldo Messi deb yuribmiz. Lekin ular уже qaridi. Deyarli. Уже Ronaldo 40 yosh, Messi 37 yosh. Ronaldoni kim biladi tug'ilgan kunini qachonligini? Mastercraft bilasizmi? Yo'q. Eng oson. Eshitgandim, esimdan chiqib qoldi. Men futbolga qiziqaman. Futbol yaxshi o'ynayman. Yo'q, men futbol yaxshi o'ynayman, chunki men ko'tarakman. Golik zo'r bo'lardi, Ronaldo akam gollar urardi. Mana shu eng zo'r tomonda, mana aytish eng qo'shig'i zo'r joyi shu yerda. Jonim ketadi, qarang, bitta tushsin. Ozgina ketadi. Mana. Bir siz o deganni eshitmang ekanda. Oppa. Jullabek pak. Maymunmisiz? Daraxtdan daraxtga sakraverasiz. Men negirmen. Oppoq jegirsen. Ichi baliq, teki baliq, jayoq jegirsen. Na meymin bu kitobni, men meymin. Любой joyda o'taman shunaqa. Uncha emas endi. Sizlar lekin ovqatingiz yo'q, hozir qorningiz ochadi. O'lsam o'laman, hayot shundan iborat. Men o'lim shundan iborat. O'limdan men qo'rqmayman. O'lim mendan qo'rqadi. Pastdan ham, ustdan ham, rostdan ham men o'limman. Siz o'lasiz. Siz dalbayobsiz. Ya video ketadi, chumpo. Lekin o'zim ham oldin videoda yomon so'kindim. O'z so'kib o'chirsiz. Oldingi video kim bilan bo'lgan bilasizmi? Mr. Prek bilan? Yo'q. O'rtag'iz bilan? Beko YouTuber bilan bo'lgan. Skromnich? Skromniy bilan emas. Beko degan o'rtog'im bor. O'tgan safar Beko, Skromniy. Ha, biz ular o'ynadik, lekin video olmadik. Ko'pchilik bo'luvdik, kayf ketdi. Lekin orada sal urushmovchilik bo'lib qoldi, ozgina. Ozgina ko'p emas. Ozgina. Ozgina dedi hozir. Faqatki uni bilasizmi, qanaqalar qiladi? Sigir o'ldirib, sigir ko'zimga ko'rindi. Yetdi. Yo'q, ko'rinmabdi. Bor ekan. Yetib bora olmasam qayerda o'ldiraman? Taboringizni oling. Sigirni ham joyiga o'tirg'izaman. Endi dahshat tez yuguraman, qarang. Biz cho'chqani asli go'shtini yemaymiz. Minecraftda ham, hayotda ham. Lekin qornimiz och, cho'chqani go'shtini yemishga majburmiz. Misol uchun sizlar hayotda kambag'al bo'lib, Men cho'chqani go'shtini yemayman. Ne bo'lsa chopasiz. Men odamman. Men musulmonman. Lekin Minecraft yesa bo'ladi. Chunki nima, hayotda yemayapsizlar-ku. Lekin hayotda qorninglar och qolsa ham yesa bo'ladi ancha. Men cho'chqani go'shtini yemayman, bolalar. Men o'zbek silaman. Cho'chqani go'shtini tashlab yuboramiz. Kim tushungan bo'lsa yeb tashladingiz hozirgi. Qayerda yeymanmi, bratki? Obunachilar, hozirgina Hayk bro yeganimni ko'rgan bo'lsanglar, yozib qo'yinglar kommentariyaga yedi deb. Uyda yedim. Ye. Uyda yedim dedim, garang. Hozir biz uydamiz. Уже qara ovqatim ko'p bo'lgani. Bitta. Tovuq 18 soatdan beri o'ldiramiz. Hozir men o'lib ketaman, 18 emas. Obunachilar, mana shu unda survivalimizni birinchi qismi tugadi. Boring, siz chaqiryapti Mastercraft. Bolalik zo'r bo'lardi. Ronaldo akam gollar urardi. Mana men hozir obunachilar mana bu yoqqa kirib olib keyin xayrlashaman. Chunki bo'lmaydi hozir. Men tirik qolib. Bizim mushugimiz bor. Uyda boqamiz. To'g'ri. Bularga mushugim bor edi. Oldin boqardim. Hech mushugimiz bor. Bolalik. Hozir Mastercraft chaqirib xayrlashamiz. Ungacha bular buzib olay. Kattaroq yer qaziy. Mastercraft xayrlashyapmiz. Hop, qisib turing. YouTube'ga yangi kelganlar kanalimizga obuna, podpisatsiya bo'lib qo'ysin. To'g'ri, podpisatsiya bilan obuna bitta narsa. Sal-pal. Bo'lmasam xayr, videoni o'sha payt tugadi. Shu payt, o'sha payt emas. Qulog'ingiz og'irmi? Bola shu payt dedimmi? Shuni ham kommentariyada yozinglar. Hazillashib. Mastercraft qulog'i og'irdi, shapat. Hazillashdim. Men ham hazillashdim. Bo'lmasam xayr. Xayr obunachilar. Helikopter, helikopter. Helikopter nima? Skinimga nechi baho? Skin o'rnatish. Mana noto'g'ri bo'lib qoldi, mana. O'tgan safar xuddi shunaqa bo'lib qoldi ko'zim. Qarang. Rostini. Yana o'zgardi. Olsam. Nima qildi hozir? Bo'ldi, videoni bo'lmasam xayr. Helikopter, helikopter. Bo'pti, xayr. Like va podpisatsiya bosishni unutmangizlar. Misol Play'ning ham kanalga o'tib like va podpisatsiya, Bekoni ham kanalga o'tib like va podpisatsiya bosib qo'yinglar. Bo'lmasam xayr.